Sovet armiyasi Buxoro amirligini tugatish maqsadida 1920-yil 29-avgustda uning hududiga bostirib kiradi. Buxoro shahrining osori atiqalari me'moriy yodgorliklarini bombardimon qilishdan omon saqlab qolish uchun Amir Olimxon uni tashlab chiqishga majbur bo'ladi. Buxoro amirligi hududida Sovet hukumatiga qarshi kurash bu Buxoro amirligini tugatilishidan boshlanib ketdi bu jarayonlar. Buxoro amirligi hududidagi milliy ozodlik harakatlarini shartli ravishda tadqiqotchilar 3 qismga ajratadi. Birinchisi bu Sharqiy Buxoro, ikkinchisi G'arbiy Buxoro va O'rta Buxoro shaklida 3 guruhga bo'linadi. Sharqiy Buxoroda harakat rahbari, taniqli harakat rahbarlari bu Ibrohimbek va Anvar Poshsho bo'lsa agar, G'arbiy Buxoroda Mulla Abdul Qahhor harakatga rahbarlik qilgan, undan keyin Jura Amin bu harakatni davom ettirganligini ko'rishimiz mumkin. Bu jarayonlar bevosita 1920-yil 2-sentyabrda Qizil Armiya tomonidan Buxoroni bosib olgandan keyin, Buxoro shahrini xonavayron qilgandan keyin, talon-taroj qilgandan keyin, Buxoro shahri yoqib yuborilgandan keyin boshlandi. Bu jarayonlarni tarixchi Muhammad Ali Baljoniy shunday ta'riflaydi. Buxoro qizil askarlar tomonidan egallangandan keyin deydi. Go'yo biz o'sha kunni kichik qiyomatga tenglashtirdik deb baho beradi. Qarang, bu bejiz emas albatta. Buxoroni egallanishni kichik qiyomat deb atayapti tarixchi o'zini tarix nofiy asarida. Demak, sabab shundan iboratki, Buxoro yoqib yuborilgan, juda ham katta alangalanib ketganligi uchun va guzarlar, do'konlar hammasi yonib ketgan. Shuning hisobiga demak kichik qiyomat deb ataydi. Endi bu jarayonda biz ko'rishimiz kerak bo'lgan muhim masala Buxoro talon-taroj qilindi. Ayollar, xotin-qizlar, qizil askarlar tomonidan zo'rlandi. Bu jarayonlar juda ham nihoyatda biz tariximizning og'riqli nuqtalaridan bittasi. Bunaqa holatda har qanday shaxs qo'liga qurol ko'tarib dushmanga qarshi kurashish tabiiy holat. Shunday holatlar yuz berganligi sababli Buxoro mintaqasida ham milliy ozodlik harakatlari boshlanib ketdi. Amir Olimxonning shahardan chiqib ketishga ulgurmagan amaldorlari va saroy ayonlari, ko'plab nufuzli ulamolari 1920-yil sentyabr oyidan boshlab bolshevik chekistlar tomonidan otib tashlanadi. Ularga qarashli bo'lgan zavod va fabrikalar, xususiy korxonalar, omborlar, paxta va ipak zaxiralari, butun mol-mulklari musodara qilinadi. Mana shunday sharoitda qo'liga qurol ushlashga qodir bo'lgan buxorolik yigitlar Qizil armiyaga qarshi kurashga otlandilar. Farg'ona, Samarqand viloyatlaridan tashqari 1920-yildan boshlab Buxoro va Xorazm davlatlari hududida ham Qizil armiyaga qarshi o'sha paytda milliy ozodlik kurashi avj olib ketgan edi. Bu kurashga tabiiyki qurboshlar rahbarlik qilgan. Buxoro vohasida, bu G'arbiy Buxoroda, yana hozirgi Buxoro, Navoiy viloyatlari hududida, qisman Qashqadaryo viloyati hududidagi qurboshlarga Mulla Abdul Qahhor, Sharqiy Buxoro, yana hozirgi Surxondaryo viloyati, Tojikistonning markaziy qismidagi qurboshlarga eng mashhuri bu Ibrohimbek qo'mondonlik qilgan. Albatta, bu yerda ham o'nlab, yuzlab boshqa qurboshi guruhlari faoliyat ko'rsatgan. Lekin bosh qo'mondon sifatida mana shu 2 simo, ya'ni Mulla Abdul Qahhor hamda Ibrohimbek qurboshi bu alohida ajralib turadi. Ularning faoliyatiga Buxoroning so'nggi hukmdori Amir Said Olimxon ham o'zining Buxoro xalqining hasrati tarixi nomli xotiralar kitobida alohida to'xtalib o'tgan edi. Muntazam armiyaning mavjud emasligi, qurol-yarog'ning yetishmasligi, zamonaviy harbiy mutaxassislarning deyarli yo'qligi va boshqa qator qiyinchiliklarga qaramasdan qisqa muddat ichida G'arbiy va Sharqiy Buxoroda qizil askarlarga qarshi tura oladigan katta harbiy kuchlar to'planadi. Amir Said Olimxon o'zining xotiralarida o'sha davrdagi harbiy va siyosiy vaziyatni quyidagicha tasvirlagan edi. Buxoro shahri tevarak atrofi va Buxoro tumanligi Ibrohimbekning kurashi haqida xabardor bo'lganidan Buxoro shahri atrofidagi fuqarolar,
G'ijduvon, Pirmast, Vobkent, Hoja Orif, Hutfar va G'anza, Qorako'l tumanlari aholisi va fuqarolari 15 ming nafar odam to'plab, unga tobelik va fidokorlik bildirgan. Men Mulla Abdulqahhor degan bir mo'tabar hamsuhbatimni buxorolik fidokor yo'lovchi sardor qilib tayinlashga qaror qildim. Amir Olimxonning bu ishonchi xalqning yanada jipslashuviga katta ta'sir qilgan bo'lsa, ne ajab. Xo'sh, Mulla Abdulqahhor o'zi kim edi? Bu siyosiy jarayonlarga u qanday aralashib qoldi? Gap shundaki, u avvalo ilm odami edi. Buxorodagi Mir Arab madrasasida ta'lim olgani uchun buxoroliklar o'rtasida yirik ulamo sifatida nom qozongan bo'lib, shuning uchun ham chor atrofga mulla degan nomi tarqalgandi. U Buxoro amirligi G'ijduvon tumanidagi Saidkent qishlog'ida 1884-yilda tug'ilgan. Hozirda bu joy Soktariq qishloq fuqarolar yig'ini hududiga to'g'ri keladi. G'arbiy Buxoroda Mulla Abdulqahhor buni o'zini nomi ham aytib turibdi. U juda ham ilmli shaxs sifatida va yaxshi Qur'on tilovat qilganligi uchun ham Mulla Abdulqahhor nomi bilan tanilgan. Uning harakatlari bevosita Yangi Buxoro, ya'ni Kogon, Buxoro atroflari, G'ijduvon, Xatirchi, Karmana atroflaridagi hududlarda qizlarga qarshi kurashlarda keskin faoliyat olib borgan. Bu Buxoro amiri Buxoroni tark etib dastlab Tojikiston hududiga to 21-yil martga qadar joylashgan paytda o'sha hududda edi. Keyin Afg'onistonga o'tib ketgunga qadar Amir Olimxon bilan hamkorlikda to Afg'onistonga joylashgunga qadar kuzatib borgan. Mulla Abdulqahhor Buxoroda Mir Arab madrasasida tahsil olgan. O'sha 1920-yilda amirlik tuzumi ag'darilganda u dastlab Amir Olimxon bilan Sharqiy Buxoroga o'tib ketadi. Hatto ayrim manbalarda u Afg'onistonga ham borganligi, chunki Amir Olimxon 1921-yil mart oyida endi qizlarimga bas kelolmasligini bilgandan keyin Sharqiy Buxoro hududidan o'sha Amudaryoning Chubek degan kechuvdan Afg'oniston davlati hududiga o'tib ketgan edi. Keyin Mulla Abdulqahhor Afg'onistondan qaytib, o'sha Buxoroda bu paytda qizlarimning beboshliklariga qarshi o'sha jang harakatlari boshlanadi va bu yerdagi qo'shinlarga qo'mondonlik qiladi. Mana biz ko'rayapmiz, u 1884-yilda tug'ilgan bo'lsa, 1920-yilda Mulla Abdulqahhor 36 yoshda bo'lgan. Bu nisbatan u paytdagi o'rta yosh hisoblangan. Farg'ona vodiysida biz ko'rdik, ko'proq qurboshlar 20, 25, 27 yoshlarida masalan qo'mondon bo'lgan edi. 1920-yilning kuzida sobiq hukmdor Said Olimxonning farmoni bilan Mulla Abdulqahhor G'arbiy Buxorodagi 15 ming nafar askarga bosh qo'mondon qilib tayinlanadi. Shundan so'ng Mulla Abdulqahhor rahbarligida Buxoro, Karmana va Nurotaning o'nlab qo'rboshlari birlashgan. Arxiv hujjatlarida yozilishicha, uning qo'l ostida Buxoroning g'arbiy qismidan 20 ta qo'rboshi to'plangan. Ular asosan G'ijduvon, Shofirkon, Vang'ozi, Vobkent, Romitan, Qorako'l tumanlari va Nurotada o'z faoliyatlarini kuchaytirganlar. Mulla Abdulqahhor ixtiyorida o'sha o'nlab qurboshi guruhlari jamlanadi. Ular o'sha Buxoro shahridan tashqari G'ijduvon, Shofirkon, Vobkent, o'sha paytdagi Nurota, mana shu shaharlarni Karmana, bularni qizil askarlardan ozod qiladi. Bu yerda qizlarning garnizonlari joylashtirilgan edi. Amirlik o'sha qochib ketganda amir qo'shinlari ulardagi garnizonlarningdagi qizil askarlarni qirib tashlab, bu yerda yana o'sha avvalgi boshqaruvni qaytaradi. Umuman Turkiston qo'rboshlari to'g'risida so'nggi o'sha 30-35 yilda olib borilgan tadqiqotlar aslida bu tingan emas. Faqat bizda mana bunday kitoblarni chiqarish o'sha 91-yildan keyin mustaqillik davri bo'lsa ham, oldingi 10 yilliklarda imkonsiz holatda edi. Chunki O'zbekistonda kuchli senzura bor edi. Erkin fikrlash bo'yib qo'yilgan edi. Bir kishining fikri qonun deb qabul qilinardi u paytlarda. Natijada
Ana şu kızlarımıza karşı kuruşken özümüzünü, vatanparvar, babalarımızın faaliyetini tülk yaratış imkaniyeti bulmaya. Bana özüm 35 yıldan bir yana bu ilmi muammanı örgülenmem. Çünkü 94 yılda Farhana Vadisi'deki İstiklalçılık Hareketi degen temada namzatlık dissertasyasını aradan 10 yıl ötkenden kim bütün Türkistan miqyosida o'sha ko'tarilgan istiqlolchilik harakati bo'yicha doktorlik dissertatsiyasini himoya qilganman. O'sha dissertatsiyalarim, masalan, nomzodligim 22 yildan keyin chop etildi. Doktorlik dissertatsiyam mana yaqinda 2023 yil fevral oyida mana bu kitob chop etildi. Oradan 30 yil deyarli o'tgandan keyin mana bularni chop etilishida Tarih İnstitüsü'nde çıkadigan Özbekistan Tarihi jurnali muhim rol o'ynaydi. Mana shu jurnalni 2021-2022 yil sonlarida biz Turkiston ozodligi uchun kurashgan qurboshlar haqida, jadidlar haqida, Turkiston muxtoriyati hukumati haqida turkum maqolalar e'lon qildik. Mana 2022 yil birinchi son jurnal mana bu yerda Turkiston qurboshlari degan maqola bor. Bu jurnal holatida maqolaning hajmi 100 betdan ortiq. Mana shu bitta kitob mana boya ko'rsatdim-ku. Turkiston qurboshlari mana bitta kitob. Mana shu kitobda shu yerda chiqqan 3 ta maqola kiritilgan. Keyin bu yerda hujjatlar e'lon qilindi. Ibrohimbek qurboshini so'roq protokollari, o'sha paytda turli qurboshlar tomonidan chiqarilgan varaqalar, qizlarimga qarshi kurashga xalqni da'vat etib yozilgan da'vatnoma, xitobnomalar. Mulla Abdulqahhor Buxoro shahri atrofidagi tumanlarda Qizil Armiyaga qarshi kurashayotgan istiqlolchilarga rahbarlik qilib, askarlar orasida tartib intizom o'rnatgan va G'ijduvon tumanini dushman qo'lidan qutqargan hamda uni o'z tasarrufi ostiga kiritgan. Mulla Abdulqahhorning askarlarini moddiy ta'minoti bevosita aholidan olingan soliqlar hisobida va boy tadbirkorlarning qo'llab-quvvatlashi natijasida amalga oshirilishi bilan bir qatorda muhojirlikda yashab turgan Amir Olimxon tomonidan ham qurol-yarog'lar yetkazib berish bo'yicha va Amir Olimxonning yordamchilari tomonidan Mulla Abdulqahhorga Afg'oniston hududidan ingliz qurollari sotib olinib Buxoro tuprog'iga yuborib turilgan. Bu holat nafaqat Mulla Abdulqahhorga balki Buxoro amirligini boshqa hududlarda harakatlanayotgan qo'rboshlarga ham shunday shaklda Buxoro amiri tomonidan yordam berib turilgan. Buni biz Ibrohimbek misolida ham ko'rishimiz mumkin. Yo bo'lmasam Qashqadaryo hududlarida harakatlangan, Surxondaryo hududlarida harakatlangan boshqa qo'rboshlar kesimida ham ko'rishimiz mumkin. Nafaqat bu Mulla Abdulqahhorga barcha qo'rboshlarni ham ruhan ham moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlagan va bu qo'rboshlarni ham Amir Olimxonga bo'lgan munosabati juda ham samimiy edi, chunki ularning maqsadi shundan iborat ediki, Buxoro tuprog'idan qizil askarlarni chiqarib yuborib, o'zini davlatchiligini qayta tiklamoqchi edi. Ya'ni Buxoro amirligini qayta tiklab va Amir Olimxonni qaytarib kelish maqsadi mavjud edi. 1921 yil kuz faslida G'ijduvon va Karmana shaharlarini istiqlolchilar bosqinchi qizil askarlar qo'lidan ozod qilishgan. 1921 yilning oxirida qariyb butun g'arbiy Buxoro hududi Mulla Abdulqahhor qo'rboshining tasarrufi ostida bo'lgan. G'ijduvon tumani atroflarida bo'lgan qattiq janglarda Mulla Abdulqahhor qo'shini qizil askar qismlariga kuchli zarbalar yetkazgan. Manbalarda keltirilishicha bir oy ichida bolsheviklar qo'lidan 2005 otar miltiq, 100 ming beshotar o'q, 10 ta pulemyot va 3 ta temir qoplangan bronevik o'lja olingan. Reja amalga oshmadi, chunki bu yerda Turkistonda undan keyin ham Buxoro amirlik hududida ham Xiva xonligi hududida Sovet hukumati nihoyatda mustahkam katta kuchga ega bo'lganligi sababli, harbiy texnikalarni nihoyatda kuchaytirib borganligi sababli, Milliy ozodlik harakati rahbarlari hech qachon qizil armiya askarlariga nisbatan qurol-yarog' jihatdan ham, moddiy jihatdan ham teng kela olmadi. G'ijduvon tumanidan tashqari Van G'ozi, Shofirkon, Vobkent va Romiton tumanlari ham istiqlolchilar qo'liga o'tadi. O'z muvaffaqiyatlarini mustahkamlash uchun Mulla Abdulqahhor Nurota ustiga yurish qiladi. Nurotaga qarashli Chuya va Sentob qishloqlarida shiddatli janglar bo'ladi.
Nurotani qizil askarlardan ozod qilgach, u tog'lar o'rtasidagi bu joyni o'ziga qarorgoh qiladi. 1922-yil erta ko'klamida Mulla Abdul Qahhor o'z qo'shini bilan poytaxt Buxoroning bir qismini va Bahouddin Naqshband ziyoratgohini qizil askarlardan tozalaydi. Hatto shunday bo'ladiki, 1922-yilda Mulla Abdul Qahhor Buxoro shahriga hujum qiladi. U shaharni ma'lum bir qismini egallaydi ham, bir necha soat qo'lda tutib turadi. Bu paytda Buxoro Respublikasi tashkil topgan edi. Buxoro Respublikasi rahbarlari Buxoroning o'zida bo'lmaydi. Kim Bahouddin Naqshband ziyoratgohidan qizil askarlarni quvib chiqaradi. Lekin bularga yordamga yetib kelgan o'sha Budyonning otliq armiyasi bo'ladi. Poyezd yo'li bilan ular zudlik bilan bu yoqqa yuboriladi. Shundan keyin Ibrohimbek Buxoro shahri va uning atroflaridan chiqib ketishiga to'g'ri keladi. Juda qattiq to'qnashuvlar bo'lgan. Masalan, o'sha Qizilqumda Buxoro vohasining bu qismi katta cho'l, buni yaxshi bilamiz. Bu yoq Navoiy viloyati, bu yoq Buxoro viloyatining cho'l qismi. Masalan, hozirgi G'ijduvon, Shofrikon tumanlari, Romitan tumanlarining hududlari juda katta cho'l hisoblangan. Nurota hududlarida bunday cho'llar, tog'lik joylar bor. Mana shu joylarda ko'p janglarda Mulla Abdul Qahhor uning sapdoshlari, masalan, Hay Joramin, Haytamin, Hamro Polvon, Oston Qorovulbeki degan ko'p qurboshlar jang qilgan. Milliy ozodlik harakatining kuchayishi Buxoro, Toshkent, hatto Moskvadagi sovet hokimiyati rahbarlarini tashvishga soladi. Markaz vakillari Kuybyshev va Frunze Buxoro Xalq Soveti Respublikasi hukumatiga milliy ozodlik harakati ishtirokchilarini qamash va otib tashlash haqida ketma-ket topshiriqlar beradilar. Jabbor Polvon va uning tarafdorlarini yo'qotish Buxoro Xalq Soveti Respublikasi Markaziy ijroiya qo'mitasi raisi Mo'yinjon Aminovga topshiriladi. Nurotadan Spartak boshchiligida maxsus bo'lim Toshkentdan 300 nafar qizil askar yordamga keladi. 1923-yil 17-fevralda G'arbiy Buxoro qo'rboshlaridan Oston Qorovulbegi, Murod Meshkob, Tosh Murdashoy, Fayzulla Maqsum, Ormon Polvon, Said Mansur va boshqalar Vobkentdan 10 chaqirimcha sharqda joylashgan Kumushkent qishlog'ida o'zlarining navbatdagi qurultoylariga to'planishadi. Qo'rboshilarning sardori Mulla Abdul Qahhor o'sha kuni Qiziltepa va G'ijduvonda qizil askarlarning otliq bo'linmalariga qarshi jang qilayotgani sababli qurultoyda shaxsan o'zi ishtirok qila olmay, unga ishonchli vakilini jo'natadi. Qo'rboshilar qurultoy o'tkazayotganda qishloqni bor yo'g'i 200 yigit himoya qilar edi. Bu anjumanda Mulla Abdul Qahhor yuborgan vakil Salim Poshshoni Sharqiy Buxorodagi faoliyat haqida axborot bergach, bo'lg'usi jang harakatlari bilan tanishtiradi. Istiqlolchilar ko'rgan ehtiyot choralarga qaramay, ularning bu yig'inidan Qizil Armiya qo'mondonligi o'z josuslari orqali xabar topadi. Natijada janglarda sekin-asta mag'lubiyatga uchrab, o'z harakatlarini to'xtatishga majbur bo'ldi. Ularning oldida ikkita yo'l qoldi. Yo bo'lmasa jang qilib o'lish kerak. Yoki bo'lmasa imkoniyat topib muhojirlikka chiqib ketish imkoniyati mavjud edi. Lekin xorijga chiqib ketish uchun ham juda ham qiyin edi, chunki har tomonlama qizil askarlar tomonidan to'siqlar mavjud ediki, ular imkon qadar chiqib ketmaslik masalasi, qo'lga olish masalasi ustuvor masala sifatida ko'rilgan. Va yana bitta jihati bor, harakat rahbarlarini qo'llab-quvvatlagan, uni harakatni ishtirokchilarini qo'llab-quvvatlaydigan har bitta shaxsga nisbatan Sovet hukumatı keskin choralarni kuchaytirib bordi. Ma'lumot yetkazadimi yoki qurol-yarog' yetkazib beradimi, oziq-ovqat yetkazib beradimi, har qanday shaxsga nisbatan kuchli jazo chorasi doimiy ravishda oshirib borildi. To'plangan qo'rboshilarni bir zarb bilan qirib tashlash uchun katta miqdordagi harbiy kuch, hatto aeroplanlar istiqlolchilar ustiga yuboriladi. Istiqlolchilar mardona jang qilishadi. Ularga yana 450 kishi yordamga yetib kelgan bo'lsa-da, kuchlar teng emas edi. Kumushkentdan jang bilan chekingan istiqlolchilarni 3 chaqirim naridagi So'fi dehqon qishlog'idagi qizil askarlarning otliq qo'shinlari o'rab oladi. Jang taqdirini oqibatda samolyotlar hal qiladi.
Bo'qonli to'qnashuvda 44 yigit mardlarcha halok bo'ladi. 3 yildan beri qizil askarlarning dodini berib yurgan Shofirkonlik Ostoncha nomi bilan mashhur Oston Qorovul begi qo'rboshi ham 17 fevralda bo'lgan ushbu jangda shahid ketadi. Bundan tashqari Bobokentdagi janglarda Turdi ota va Shukur Xo'ja kabi qo'rboshlar ham halok bo'lishadi. Va yana bitta jihati mavjud, qurolli harakatni mag'lubiyatiga sabab bo'lgan va Sovet hukumat tomonidan joriy qilingan usullardan bittasi bu amnistiya berish masalasi edi. Ya'ni qo'rboshlarni o'z tarafiga qaytarib olish yo bo'lmasam harakat ishtirokchilarini o'z tomoniga og'dirib olish maqsadida amnistiya e'lon qildi. Amnistiyaga ishongan harakat rahbarlari yo bo'lmasam harakat ishtirokchilari taslim bo'lgandan keyin ularni Sovet o'sha qonunchiligi bo'yicha hukumatga qarshi kurashgan shaxs sifatida dastlab ular rozi bo'ldi. Amnistiya beramiz, senga sharoit yaratib beramiz, o'zing yashagan, xohlagan hududda yashaysan degan shartlar bilan amnistiya berib, ularni taslim qilgan bo'lsa, taslim qilib bo'lgandan keyin qo'lidan qurol-yarog'larini tortib olib, hammasini jazoga duchor qilingan. Harakat rahbarlari bo'lsa, otuvga hukm qilingan, ishtirokchilar esa agar uzoq yillik qamoq jazosiga hukm qilingan. Mana shunaqangi Sovet hukumatı qo'zg'olonlarni, millozlik harakatlarini bostirishni yaxshi ustuvor usullarni o'ylab topdi va ularni amalga oshirdi. Natijada Turkiston mintaqasida boshlangan milliy ozodlik harakatlari sekin-asta so'nib, mag'lubiyatga uchradi. Mulla Abdulqahhor qo'rboshi o'sha kuni 300 yigiti bilan G'ijdovondan 16 va 20 chaqirim shimoli sharqda joylashgan Hayot va Toshrabot qishloqlarida Qizil askarlarning 170-chi otliqlar polki va 1-chi eskadroni jangchilarga qarshi hujumga o'tib, ularni orqaga uloqtirib tashlaydi. Lekin qizil askarlar Kumushkentdagi g'alabadan keyin Vanghozi tumaniga yetib kelib, bu yerdan Mulla Abdulqahhor qo'shinini surib chiqaradilar. Istiqlolchilar kuchli qarshilik ko'rsatib Toshrabotdan Tog'istepa, ya'ni To'qqiztepa qishlog'i yo'nalishidagi cho'l tomonga chekinadilar. Mulla Abdulqahhor qo'rboshining yigitlari bilan qizil askarlar o'rtasida 1924-yil yozi va kuzida G'ijdovon va Vanghozi tumanlarining G'ishti hamda Katta G'amxo'r qishloqlarida, Nurota tog'larida, Shofirkon tumaniga tutash Qizilqumning Jilvon qumliklarida va boshqa qator hududlarda qattiq to'qnashuvlar bo'ladi. Kuchlar teng bo'lmagan ushbu janglarda G'arbiy Buxoro vatanparvarlarining yetakchisi mag'lubiyatga uchraydi. Keskin kurashlar natijasida garchi Mulla Abdulqahhorning ham moddiy ham harbiy jihatdan kuchlari qizil askarlar bilan teng emas edi. Shuning hisobida bir nechta janglarda mag'lubiyatga uchrab, 24-yilni yoz oylarida jangda halok bo'lgan qo'rboshlardan bittasi hisoblanadi. G'arbiy Buxorodagi qo'rboshlar dastalariga sezilarli zarba beriladi. Mulla Abdulqahhor 4 yillik ozodlik uchun kurashlardan so'ng 1924-yilning oxirida Qizilqumda bo'lgan to'qnashuvlarning birida o'ldiriladi. Uning dafn marosimida G'arbiy Buxoroning turli joylardan kelgan minglab kishilar qatnashadilar. Nihoyat Mulla Abdulqahhor oxirida Qizil askarlarga qarshi o'sha Qizilqumda bo'lgan to'qnashuvlarning birida og'ir yarador bo'ladi va halok bo'ladi. Uni ikkita ukasi undan oldinroq Qizil askarlarga qarshi bo'lgan janglarda Naim Polvon hamda Metan Polvon shahid ketgan edi. Mulla Abdulqahhor o'shanda 40 yoshda bo'lgan. Bu yoqni farzandlari, ayrimlari o'sha paytda keyinchalik tirik qoladi, uni bir qanchtor avlodlarini Sovet hokimiyati yo'qotadi, jazolaydi. Mana shu kishilar o'zlarini otalari kimligini yashirib yashashga majbur bo'ladi. Men Mulla Abdulqahhorning o'g'li bilan emas, men u kishining nevaralari bilan ko'rishganman. Ular yaqin-yaqingacha o'sha G'ijdovon tumanida yashar edi. Mana shu insonlardan bundan o'sha 20 yil oldin, 25 yil, 30 yil oldin yozib olingan ayrim xotiralar asosida mana bu kitoblarni tayyorlashga ko'p xizmat qo'shildi. Lekin bularga Sovet hokimiyati davrida o'sha ma'lum bir ta'ziqlar hech qachon to'xtamadi. Ayrim qurboshlarning avlodlari bilan men masalan ko'p ko'rishganman. Mana Hamro Polvon degan qurbosh. Mana kitobda ham suratlari turibdi. Bu yoq Buxoro
amirligini o'sha Romitan tumanida tug'ilganlar, Hamro polvon kitoblar yozilgan bu kishi haqida milliy ensiklopediyaga kiritilgan Mulabdu Qahhor ham, boshqa qurboshlar ham, mana Madambeklar, lekin Sher Muhammadbekni biz kirita olmaganmiz o'z paytida nimagadir. Tepadan ruxsat berishmagan o'zimizni O'zbekistonda. Mana shu Hamro polvonni bugun avlodlari bor, farzandlari, nevaralari ular Buxoro Navoiy viloyatlarida yashaydi. Mulabdu Qahhor 1942 yilda qamoqxonada o'ldirilgan. U bir necha marta amnistiya qilingan, oldin bir necha marta qamoqqa olingan, oxirgi marta 1941 yilda Hamro polvon qamoqqa olinadi. Urush boshlangandan keyin o'sha bilasizlar 41 yilda Germaniya SSRga hujum qilgan. Keyin Buxoroda o'sha Xurjun madrasasi, G'oziyon madrasasida maxsus qamoqxona tashkil qilingan. Shu yerda ochlikdan o'ldiriladi. Mana shu hujjatlarni biz bundan 10-15 yil oldin topdik. Uni suratlarini tegishli arxivlardan men topdim. Hamro polvon degan risola yozganmiz. Dilshod Rajab doston yozgan, Hamro polvon degan Jilvon o'g'lon degan qissa yozdi. Mana bunday insonlarni farzandlari ham bugungi kunda borligini, ular O'zbekistonda xalq xo'jaligining turli sohalarida faoliyat ko'rsatganligini men bugun aytib o'tishdan o'zimni baxtli hisetaman. Vatan uchun, yurt uchun kurashgan insonlarni bu faoliyati ishsiz ketmadi. Bugungi o'sha O'zbekistonda, bugungi jamiyatimizda amalga oshirayotgan islohotlarda ularning o'sha paytdagi jasoratining izlari va bugungi avlodlarining mehnati mujassamlashgan deb aytishim mumkin. Mulla Abdul Qahhor o'z hayotini vatan ozodligi uchun kurashga bag'ishladi va bu yo'lda qurbon bo'ldi. Uning ozodlik yo'ldagi qurolli harakatlarini keyinchalik ham izdoshlari, maslakdoshlari va do'stlari davom ettirishadi.